endi uh, o'zingizga ma'lum avvalroqham aytib o'tildi saudiya arabistoni ayollar huquqlari uh, sohasida juda ko'p erkinliklar uh, juda ko'p islohotlarni amalga oshirdi masalan hatto umra va haj amallarini mahramsiz ado etishga ruxsat berildi bundan tashqari 21 yoshga kirgan ayollarga vasiyning ruxsatisiz pasport olish va xorijga sayohat qilish imkoniyati berildi vasiylik masalasida yana ko'plab uh, yengilliklar uh, berilgani aytiladi uh, bundan tashqari sport uh, tadbirlarida ishtirok etish xalqaro uh, musobaqalarda ishtirok etish imkoniyatlari berilgan ayollarga sport zallari ochilib fitnes klublari ochilgan ayollar bemalol borib shug'ullanishlarini uh, aytish mumkin bu sohada undan tashqari ta'lim sohasi aytiladi ta'lim sohasida uh, avval ham erkinliklar bo'lgan lekin hozirda masalan avvalroq ko'proq ta'lim va uh, tibbiyot sohasida ayollar ko'proq o'qigan bo'lsa hozir uh, hamma soha ayollarning soni qizlarning soni ko'paygani aytiladi iqtisod bo'ladimi it bo'ladimi yoki boshqa sohalar bo'ladimi ayollar soni sezilarli ravishda oshgani aytiladi bundan tashqari ya'ni harbiylik va hatto nima elchi yoki vazirliklarda ham ayollarni tayinlash boshlangan deyish mumkin demak sizning so'zlaringizda ayon bo'lyaptiki o'zgarishlar juda katta va bu o'zgarishlar nisbatan kichik qisqa vaqt ichida ro'y berdi shun buni judayam qisqa vaqt ichida deb aytgan bo'lardim chunki bundan 8 yillar oldin safar qilganimizda umra ziyorati uchun safar qilganimizda masalan havo qo'nalg'asida ayollarni ko'rganimni eslolmayman undan keyin masalan o'tgan yil safar qilganimizda esa havo qo'nalg'asidanoq ayollar soni ko'payganini ko'rish mumkin pasport nazorat nuqtalarida yoki qator bilan biz makkadan madinaga safar qilganimizda o'sha qatorlar bekatlarida yoki qatorlarning ichida iç, ham xizmat qilayotganlar ayollar ekanini ko'rishingiz mumkin bo'ladi bundan tashqari savdo uchun biz savdo markaziga borganimizda u yerda ham ayollar bizga xizmat ko'rsatishdi masalan madina markazidagi savdo markazida joylashgan restoranlardan biriga o'tirganimizda ayollar ə, xizmat ko'rsatganini ko'rib to'g'risi hayron bo'ldik shuning uchun aytishimiz mumkinki saudiya arabistonida juda ko'plab ayollar uchun erkinliklar <laughs> berilayotganini <laughs> ko'rish mumkin